Assalomu alaykum, Avtobunyod kanalining qadrli obunachilari. Bugun 8 fevral, haftaning yakshanba kuni Jizzax mashina bozoriga yetib keldim. Har doimgidek, Xudo xohlasa, Nexia 1, Nexia 2larni bitta qism, undan keyin Jigulilar qatoriga o'taman qilib. Bu yoqdan hozir Nexia 1, Nexia 2larni ko'rsataman, undan keyin Jiguli 06, 07lar, keyin orqa tarafda yuk avtomobillari ham chiqqan. Yuk avtomobil alohida съёмка qilaman. Xudo xohlasa, narigi burchakda Damas bilan Labolar bor. Damas bilan Labolarni alohida ko'rsataman. Xudo xohlasa, videoni oxirigacha ko'rib, bitta layk bosib qo'ying. Hammasi mutlaqo tekin. Havo biroz salqinroq, lekin bizga taslim bo'lish yo'q. Xudo xohlasa, qo'llab-quvvatlab, layk bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaringiz, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna ham bo'lib qo'ying. O'z fikringizni kommentariy yozib keting. Nexia 1, Nexia 2 ishqibozlari, Xudo xohlasa, bir qismini shu Nexia 1, Nexia 2larni ko'rsataman. Undan keyin Cobalt, Gentra, qanaqa mashinalar qiziq bo'lsa, kommentariy yozib keting. Xudo xohlasa, hammasini alohida alohida ko'rsatishga harakat qilaman. Ko'p cho'zib o'tirmayman, bu yoqda boshlaymiz. Narxi, yili, nomeri bo'ldi. Aka, baraka bo'ldimi? Yil nechi buni? 2014. Puli nechi pul? 65 deyapmiz. 65. Yili 2014 Forza. O'tgan bozor olib chiqdingizmi, aka, buni? Ha, o'tgan bozor olib chiquvdi. Nechi pul qildi? Shu mikrofon taqib olsangiz, ovoz yaxshi eshitilsin. Gapiraverasiz, bo'ldi. Ovoz eshitilib tursa bo'ldi. O'tgan bozor qancha qildi buni? Yakun bozor Nechi pulga bermadingiz? 60 qildi, 60 million. Bermadik-da. Naqd qildi, bermadingiz. Yo'q. Variantga Bo'lib to'layman dedi-da. Mashina xarajati Ek yo'qmi? bo'lib to'layman. Xarajati yo'q. Variantga ham berasizmi yo faqat naqdgami? Ballar holati. Endi iloji boricha Naqdga. Naqdga-da. Pol, polik, video registrator. Qani, коробка. Пробег i qancha, aka, buni? Yurgan Пробег ini mana o'zingiz ko'ring, men uncha nimasini. Ha, 700. Kurik. Bo'ldi, hop. Nechi pulga bo'lsa beraverasiz? Beradigan pulingiz oxirgi summasi nechi pul? 6 ga bo'lsa beramiz. Faqat 60 ga. Haligi ha, Faqat 60 ga. naqdga. Iloji bo'lsa naqd bo'lsa yaxshi-da. Xo'p, bo'ladi. Nomeringiz? 94lik. 94lik. 340. 340. 69 10. 69 10. Xo'p, aka, charchamang. Men olaman. Salomat bo'ling. Omad sizlarga. Xo'p, Nexia 1, Nexia 2lardan. Assalomu alaykum. Nexia 2 yil nechi, aka? Kayfiyat yaxshi. Narx nechi pul? Narx qiziq. 4300 deyapmiz, aka. Ovoz eshitilsa bo'ladi, akajon. 2012 краска si? Uchta, to'rtta terar joyi bor. Boshqa xarajati yo'q. Yo'q. Bolalar holati, Nexia 2 ishqibozlari. O'tgan bozor olib chiqdingizmi, aka, bu? Yo'q, endi olib chiqyapmiz, aka. Uylar tashlangan ekan. Auto sistema, savollar holati, Nexia 2 ishqibozlari. Akajon, yurgani qancha? 200 ming. 2 круг. 2 круг. Boshqa xarajati yo'q. Xarajati yo'q, faqat shu. Ходовой yo'q, moy yemaydi. Yo'q, motor moy yemaydi, aka. Dokumentlarni muammosi yo'q. Yo'q, hech qanaqa muammosi yo'q, aka. Bir konditsioner, gidravlik rul, gaz qo'yilgan ekan. Hamma joyida, aka. Nechi pulga bo'lsa beraveramiz, akajon, oxirgi summasi? Oxir summa, aka, 4200 bo'lsa beraveramiz, aka. 4200. Ha. Variantdan bo'ladimi? Variant yo'q, naqd, aka, faqat. To'plar holati. Dehqon emasmiz, aka, biz. Unaqa sotuv potuv emasmiz, aka. Sotib to'y bor, to'y xarajat. Dehqonchilik ham mashina. Dehqonchilik, aka. Nomeringiz? 95lik. 95lik. 229. 229. 85 85. 85 85. Xo'p, akajon, charchamang. Bo'ldi, aka, rahmat. Salomat bo'ling. Aka, yil necha ekan Matizchani? Yili. Assalomu alaykum. Kayfiyatlar yaxshimi, aka? Narx qiziqda baribir. Sog'ligingiz yaxshi. Assalomu alaykum. 2009 super. Shuni taqib olsangiz, ovoz eshitilsa bo'ldi, akajon. Mayli. 2009 краска si? Краска si ashit bo'lgan. Mashina xarajati yo'q. Mashina xarajati yo'q, tayyor mashina. Dehqonchilik ham, tirikchilikmi, aka? Dehqonchilik. Dehqonchilik. O'zimiz nomimizda. Allohning holati. Balonlari yangi. O'tgan bozor olib chiqdingizmi? O'tgan bozor chiqdimi mashina bozor? Yo'q, endi chiqdi. Birinchisi. Pul polik. Qani, коробка, reflektor. Akajon, puli beradigan summasi oxirgi nechi pul taqalgan joyi? Ha, kelishtirib beramiz. Mashina xarajati yo'q. Yo, mashina xarajati yo'q. Pul yo'q. Dokumentda muammosi yo'q. Yo'q. Motor, коробка, to'rtta balon, чехол, полик hammasi yangi. Hammasi tayyor. Matiz ishqibozlar yaqinda Jizzax mashina bozorida. Pulini oxirgi summasi nechi pul? Pulini endi 32 million deyapmiz, o'tib beramiz. Variantga ham beraveramiz. Variantga ham beraveramiz. Bir 5 million pul bor, beraveramiz. 5 million emas, 10 million bo'lsa. 10 million atrofida bo'lsa beraveramiz. Nomeringiz? 90lik. 90lik. 487. 487. 05 35. 05 35. Xo'p, akajon, charchamang, shuni mikrofonni Sog' olaman. bo'ling. Salomat bo'ling. Omad sizlarga. Xo'p, yaqinlar bo'lmasa Nexia 2ni bu kecha Gulistonda ko'rsatgan nima buni? Assalomu alaykum. Kayfiyatlar yaxshimi, aka? Charchamayapsizmi? Yil nechiga buni? Ko'z ko'rsam bo'ladi. Bo'ladi. Sezmaydi, akajon. Ovoz eshitilsa bo'ladi. 14 краска si? Краска si orqada bor. Mashina xarajati Qiriluvdi, yo'q. Mashina xarajati yo'q. Yil 2000 Biroq- ikkitami aka detali, uchtami краска si? Краска si men o'zim qildirgan bitta detalda bor. Bitta detalda. Keyin tomi ana lyuk qo'ydirgani uchun qilingan, lekin qilinmagan, o'zini kesib qilgan. Pasport yozilgan qo'shimcha? Yo'q, u Yozilmagan, u a? ГАИ ga anonsi, hech qanaqa anonsi yo'q. 1.6 super konditsioner, gidravlik rul, gazda qo'yilgan. Boshqa xarajati yo'qmi, akajon? Boshqa Ходовой yo'q. Yo'q. Коробка ходовой ishi yo'q. Moy yemaydi? E'tibor bersangiz bo'ladi коробка, motorga. Germetikalari hali свежий turibdi. Moy yemaydi aka. Moy yemaydi. Kechadan oldingi kuni almashtirganman moyni. Ballonni Bu o'tib zapaska beramizmi? balon, bu zapaska balon. Zapaskami? Ha, narigi balonga e'tibor bersangiz bo'ladi. Qolgan balonlar cho't. Ballonlarni holati yaqinlar. Tepaga luklar ochib qo'yibdi. Nexia 2dan eksklyuziv. Mashina xarajati Odam yo'q bor akajon. ichida. Probegi qancha? 3 круг aka. Assalomu alaykum. Bagajdan bitta ochib yuboraymi? Bismillah. Ochildimi akajon? Ochildi aka. Akajon, pulni nechi pul so'rayapmiz endi? Kelishtirib beradigan pulingiz. Aka, bir gap aytaymi? 58 deyapman, siz nomingizdan kelsa 50 dan o'tib 50 beramiz. 50 dan ham mayli, o'tib beramiz. Siz Dehqonchilik nomingizdan akajon. kelsa bu dehqonchilik aka, zapaskalari bor. 100 talik gazi bor. Dokument muammosi yo'q. Dokumentda muammosi yo'q. Kanaldan telefon qilsa, avtobusdan telefon qilaman desa 50 dan qancha o'tib berasiz? Mana 5 ta olingdan qancha o'tib berasiz? 2 o'tib 50 beraman. dan. 45 ga bera olasizmi? Yo'q. Sovg'a 45 ga o'zimizga so'radi, bermadim. Katlondan kelibman men. Ha, 120 kilometrdan. 45 qildi uyda bermadingiz. Ha, bermadim. Endi bermaganingizga ham bera olasiz endi. Bozor savdo bo'lsa. 14 midi akajon? Yili 14. Nomeringizni ayting. 94lik 94lik 261 261 66 66 28. 28. Kanal nomisi 45 ga bera olasiz. Ka gaplashamiz. Gaplashamiz. Bo'ldi akajon, charchamang. Sizga omad, salomat bo'ling. Xo'p, yaqinlar bo'lmasa hozir o'taman hozir. Bu Cobalt egasi kim aka? Egasi yo'qmi? Kim kattalar yo'qmi? Sizdan akajon? Yil nechiga buni aka? 10. Kraskasi? Kraska qiling da. Puli nechi pul? Beradigan pulingiz. 50 deyapmiz endi. O'tgan bozor olib chiqdi shunda. Yo'q, yo'q, birinchi. Nechi pulga bo'lsa Birinchi beraverasiz. Oxirgi summasi nechi pul? Bozor ko'targaniga-da. 40lar atrofida gaplashamiz. Ha, bo'ladi, bo'ladi. Ularning holati. Boshqa xarajati yo'q. Yo'q, yo'q. Zavod bo'ladi, hammasi yaxshi. Sistema, salonning holati. Yurgani qancha aka buni? Moy yemaydi mashina? Yo'q. Dokumentda muammosi yo'q. Yo'q, dokument hammasi but. Nechi pulga bo'lsa berasiz? Bular 40 dan endi. 40. Ha. O'tib berasizmi, qancha o'tib berasiz? Yo'q, o'tolmayman endi. Ha, 50 deyapmiz. 35 larga beraverasizmi? Ha, 35 ga. Yo'q, Rozi rizolik bilan. 35 ga o'tolmaydi. Gaplashamiz bu yog'ini. Ha, Nomeringiz gaplashamiz. 95lik 95lik 355 355 60 87. 60 87. Xo'p akajon, charchamang, ishingizga omad. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Yil nechiga akajon bu Matizda? 17. 17. Ko'rsatib bo'ladi, narx qiziq bo'ldi. Shu taqib olsangiz, ovoz eshitilib tursa bo'ladi. Kraskasi qanaqa buni akajon? 17 kraskasi? Kraskasi yo'q shekilli. Men olib kelganimda men Qancha ishim bo'ldi olgan? Bir yil bo'ldi. Bir yil bo'ldi. Toshkent. Xarajat yo'qmi? Xarajati yo'q. Коробка da shu moy yemaydimi? Yo'q. Puli nechi pul? Pulni beradigan pulingiz nechi pul? 35 deyapmiz. Taqalgan. Akajon, kelishtiring. 35 ga Nexia marka qo'ydik. Bolalarning holati. Balonlar yangi, 4 o'yin. Narxini nechi pul qilib berasiz akajon? Pul pulik, sistema tablari qo'lib turgan ekan. Nechi pul beradigan pulingiz? Taqilgan joyini ayting. Nechi pul? Ha, o'tib beramiz hozir. Variantga ham berasizmi? Yo'q, variant. Faqat yo'q. naqd. Naqd. Ha. Nomeringiz 94lik 94 551 551 93 99. 93 99. Xo'p akajon, charchamang. Sizga omad. Shunga xudo xohlasa salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Yil nechiga aka bu? Puli? YouTube, Instagram ikkalasi. Avtobunyod yozing. Avtobunyod YouTube'da birinchi chiqadi akajon. Pulini beraylik, summasi oxiri nechi pul akajon? 2015. 127 ming yurgan ekan. Toza shumka qiling. 6000. Qancha o'tib berasiz pulini? Variantga ham berasizmi? Faqat naqd. O'tgan bozor olib chiqdingizmi? Birinchisi. Boshqa xarajat yo'q. Nomeringiz shu 93lik 122 88 62 ekan deyaptilar. 2015 ekan. 6000 dan 200 o'tib beraman deyapti. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilib tekshirtirib bemalol gaplashib olsinlar haqida. Xo'p, bu yoqdan Nexia 1, Nexia 2lardan mana sizga Nexia 1. Yil necha aka buni? Assalomu alaykum. 97 puli nechi pul? 4000. Yo'q, 40 million. Nechi pulga bo'lsa berasiz? O'tgan bozor olib chiqdingizmi buni? Yo'q. Birinchisi. Boshqa xarajati yo'q? Kraskasi qanaqa? Qilingan. 40 millionni qancha o'tib berasiz? Urilmagan mashinaga Ha, 40 millionni qancha o'tib berasiz? Bo'ldi, joylashtirib olsin aka, bir aylanib kelaman bo'lsa. Xo'p akajon. Bu kimlar ekan aka Nexia? Egasi yo'qmi? Bo'ldi aka, muammo yo'q. Biz davom etaveramiz. Aka, yil nechi buni? Assalomu alaykum. 10 puli nechi pul? 50 deyapmiz aka. 50 million. Kraskasi qanaqa akajon? Ko'rsatib ko'rsam bo'ladi, narx qiziq bo'ldi akajon. Shu mikrofon taqib olsangiz mayli akajon, ovoz eshitib tursa bo'ladi. Bitta kapotni ochib yuboring. Moshina xarajati yo'q. Yo'q, yo'q, xarajat yo'q. O'tgan bozor olib chiqdingizmi? Yo'q, yo'q, endi Nechi pulga bo'lsa berasiz? 1.6 super konditsioner, gidravlik rul, gaz qo'yilgan. 50 deyapmiz, aka, kelishamiz. Variantga ham berasizmi? Yo'q, yo'q, variant yo'q. 50 dan qancha o'tib berasiz akajon? Bolalarning holati. Nechi pul taqirgan joyi? Salonning holati. Oxirgi summasi nechi pul akajon? Пробег qancha? 4,5. 4,5 kurik. Qancha o'tib berasiz akajon ayting. 2 o'tamiz aka. Variantga ham berasizmi? Yo'q, yo'q, Faqat naqd. Naqd. Nomeringiz 97lik 97lik 326 326 0094. 0094. Hop akajon, charchamang. Ishingizga omad. Shuni mikrofonni olaman. Assalomu alaykum. Yil nechiga aka? Bu narx qiziq bo'ldi akajon. Kayfiyati yaxshimi? Narxini ayting, kelishtirib faqat. Sog'ligingiz yaxshimi? Yo, aka kelishtiring, sovuq o'tib ketdi, bu mikrofon taqib oling. Qanchaga o'qib berasiz aka buni? 14 deysizmi? 11. 11. Краска si qanaqa? 30-40% bu oldi orqasi. Avtobunyod, YouTube, Instagram ikkalasida. Agar Краска si 10 million qanaqa puli deysiz? bor Vikman chiqaradi. Naqdga bo'lsa nechi pul? 45 ta birdan o'tib beramiz aka. O'tib berasiz. O'tgan bozor olib chiqdingizmi? Yo'q, yo'q, endi chiqyapmiz. Pul 10 million bilan variantga ham berasiz. Ha, Pul pullik oldi sistema yurgani qancha edi? Assalomu alaykum. Akajon, yaxshimisiz? 4 kurik. 4 kurik. Boshqa xarajati yo'qmi akajon? Yo'q, yo'q. Korobka xado ishlari yo'q. Yo'q. Yemaydi. 1.6. Bismillah. 1.6 gidravlik rul, gaz qo'yilgan, dokument xarajati yo'q. Necha Hmm. pulga bo'lsa berasiz, naqdga bo'lsa. Aka, oxiri 43 million bo'lsa beramiz. Ya akajon kelishtiring. Bagaj qismida ko'p so'rayaptilar. Yo, bismillah. Gazlar qo'yilgan. Aka, ishi yo'q mashinada. Zapaska bo'lgan shu yerda. Variantga 10 million bilan Ha, beraverasiz. 10 million. 3 ta mashina bor aka variantga. Nexia 2 ham bor. Buni qancha 10 million Bu berasiz. 2015 bu. Nomeringizni ayting bu mashinani. 99lik 99lik 041 041 44 08. 44 08. Buni yil nechidan? 15 aka. 15 краска si. Buniga 30-40% bu oldi orqasi bitta million. Naqdga bo'lsa nechi pul? Oxirgi summasi. 60 deyapmiz aka buni. Ya akajon kelishtiring. Bir nima o'tib beramiz bundan 60 deyapmiz. Variantga buni ham 10 million. Ha, 10 millionga chiqadi bu ham. Pul pullik oldi sistema. Salom. Bu ham Yurgani 1.6. qancha? Yurgani bilmayman, yurganini. Kalta emasmidi? Yo'q. Boshqa xarajati yo'q. Boshqa xarajati yo'q bu ham. 1.6 gaz qo'yilgan. Ha. Nechi pulga bo'lsa berasiz endi? Naqdga bo'lsa. Aka buni 58 bo'lsa 58. Yana kelishamizmi? kelishamiz. Nomeringiz necha akajon? 99lik 99lik 041 041 44 08. 44 08.